Abituriyent yoshlarimiz eng hayajonli davrni boshdan kechirishmoqda. Kuni kecha yurtimiz bo'ylab oliy ta'lim muassasalariga kirish imtihonlari boshlandi. Respublikamiz bo'ylab o'tgan test sinovlaridan muxbirlarimiz xabar beradi. Odatda bayram tadbirlari, sayillar, turli xil bayramlar o'tkaziluvchi ushbu joy bugun abituriyentlarga mezbonlik qilmoqda. Ayni damda biz Milliy bog' hududida tashkil etilayotgan test imtihonlari hududidamiz. 2020-yilda qariyb 1,5 million fuqarolarimiz oliy ta'lim olish istagida hujjatlarini topshirdi. Ikki smenada tashkil etilayotgan test sinovlarining ertalabkisiga abituriyentlar soat 6:30 dan, kechkisiga esa 15:30 dan kiritilishi boshlanyapti. Kirish oldidan abituriyentlar buyumlar nazorati punktiga ortiqcha jihozlarini, telefonlarini topshirishdi. So'ng ularning tana harorati tekshirilib, qo'llariga antiseptik sepilgach, dezinfeksion yo'lakdan o'tkazildi. Vaqtinchalik tashkil etilgan maxsus xonada esa shubha ostiga olinganlar chuqur nazorat qilindi. Yaxshi samaradorlikka ega face control tizimi ishlashida ham muammolar kuzatilmadi. O'z o'rindiqlariga joylashlardan avval esa yoshlarga qo'lqop va niqoblar tarqatildi. Har bir partaga esa kepka joylashtirib chiqilgandi. Hammasi tartibli kechmoqdami? Qoida buzarliklar aniqlanganligi yo'qmi hali? Yo'q, bizada, mana bizning sektorimizda 4-chi sektordan hech qanaqangi qoida buzarliklar aniqlangani yo'q, chunki nazoratchilarimiz doimiy kuzatuvda. Keyin mana o'zimizda ham guruhimizda hali unaqa qoida buzarliklarning guvohi bo'lmadik. Har bir partadan ichimlik suvi, javoblar varaqasini to'ldirish yo'riqnomasi o'rin olgan. Shu bilan birga kimyo bo'yicha imtihon topshiruvchilar uchun kimyoviy elementlarning davriy jadvali ham berildi. Ma'lumki, test jarayonlari telekanal va test 2020.uz sayti orqali barchaga onlayn translyatsiya qilib turilibdi. Shu o'rinda biz abituriyentlarning ota-onalari fikriga qiziqib, e'tirozlariga quloq tutdik. Hozir Milliy bog' hududidagi bo'layotgan imtihonda test markazi tomonidan qo'yilgan barcha kameralar bor, ko'p, men o'zim ko'rganman, juda ham ko'p. Xursand bo'ldim ko'rganimda, demak, hammasi ishlar ekan deb. Lekin hozir test 2020 saytida atigi 5 tagina kamera ishlayapti. Qolgan hududlar ko'rinmayapti. Iloji bo'lsa, qolgan hududlarni ham obshiy ko'rsatish iloji bo'lsa, qo'yib bersa yaxshi bo'lardi. Biz ota-onalarning mazkur e'tirozini o'rganib chiqish va unga javob topish maqsadida hudud kameralari nazoratga olingan maxsus server xonasiga tashrif buyurdik. Bu yerda ko'rib turganingizdek, 4 ta yoki 5 ta emas, balki 100 ta kamera nazoratga olingan. Maxsus telekanal va sayt uchun esa 4 ta yoki 5 ta o'z hududiga qarab kameralar saralab olingan. Ularda hududning umumiy ko'rinishi aks etadi. Respublikamiz bo'yicha o'rnatilgan kameralarning soni 2000 dan ortiq ekanligini inobatga olsak, ularning barchasidagi tasvirlarning ko'rsatishiga vaqt yetmay qolishi va saytda ham ba'zi bir texnik muammolar yuzaga kelishi mumkinligini bizga ma'lum qilishdi. Imtihon boshlanganidan so'ng yarim soat vaqt o'tdi hamki, testni topshirib bo'lgan ilk abituriyentlar chiqib kela boshlashdi. Birinchilardan bo'lib test imtihonlarini topshirib chiqyapsiz. Savollar borasida qanday fikrdasiz? Savollar endi qiyin. Har tavakkal belgiladik. Xudo xohlasa endi omadli. Nazorat borasida e'tirozingiz bormi yo'qmi? Yo'q, nazorat borasida e'tiroz yo'q. O'zingiz tayyorlanib topshirganmidingiz yoki tavakkal asosida? Tayyorlanib topshirdim uyda. O'sha masofaviy ta'lim degan kanal ochilgan ekan, yaxshiki o'shanda tayyorlanib topshirdim. Shu o'rinda abituriyentlarga eslatma. Agar siz hali abituriyent ruxsatnomasi olmagan bo'lsangiz, uni abitur.dtm.uz saytidagi shaxsiy kabinetingizdan yoki abitur.dtm.uz/lo havolasi orqali ham yuklab olishingiz va printerdan qog'ozga chop etishingiz mumkin. Testlar o'tkaziladigan hududlarni ham Davlat test markazi saytidan aniqlashtirib olishingiz mumkin. Azizaxon Ilyosxon va Ulug'bek Ulug'murodov, yoshlar. Samarqand shahri kimyogarlar qo'rg'oni Nurafshon o'yingohi. Bu manzilda ham abituriyentlar imtihon topshirishadi. 840 nafar testga kiruvchilarga mo'ljallab joy tayyorlangan. Erta tongdan shoshapisha abituriyentlar bu manzilga oshiqishmoqda. Bugun pandemiya sharoitida test sinovlari o'tkazilishini inobatga olib, ochiq maydonlarda o'tkazilishi belgilandi. Bunda abituriyentlarga qulaylik yaratish hamda ularni oftobdan saqlash uchun bosh kiyimlar, ya'ni kepkalar tarqatilishi ham aytilgan edi. Ammo bugungi jarayonlarda bunday holatga ko'zimiz tushmadi. Bu yilgi test sinovlari pandemiya sharoitiga to'g'ri kelganligi uchun ham ota-onalarning kutish joylari tayyorlanmadi. Ota-onalarga test jarayonlariga kelmaslik, odamlar gavjum joylardan o'zlarini tiyish kabi maslahatlar berildi. Lekin biz tasvirga olayotgan vaqtimizda testga kirganlarning ortidan kelib ijtimoiy masofani saqlamayotganliklarini ham ko'rdik. Eng qizig'i, ularning bu yerda to'planib turishlari uchun shart-sharoitlar yaratilgan. Ya'ni mana bunday ko'chma savdolarga ham ruxsat berilgan. Ruxsatingiz bormi bu yerda savdo qilishga? Ha, ruxsat bergan. Kim ruxsat berdi?
Anvar. Hokimiyatdan berilgan. Hokimiyatdan berilgan. Hokimiyatdan. Anvar degan yigit. Ruxsat bergan shu ro'yxatda. Test sinoviga kirayotganlar bir emas, ikki emas, uchdan ziyod nazorat punktlaridan o'tib borishadi. Lekin shunga qaramasdan uddaburon va har xil qing'ir yo'llarni o'ylovchilar ham topiladi. Trend uyali telefon apparatini yashirin ravishda ichkariga kirgizayotganda xodimlarimiz tomonidan aniqlandi va bunga nisbatan davlatnoma tushuntirish xatlari olinib, rasmiylashtirildi. Bu ikinci kungi test sınavları. Afsuski bizni ichkariga qo'yishmadi. Biz so'rashganimizda Davlat test markazining maxsus ruxsatnomasi bilan gina ichkariga kirish mumkin ekanligini bildirishdi. Davlat test markazining bu yerdagi mas'uli bilan bo'lgan qisqa suhbatimizda biz shaffoflik tomonlariga e'tibor qaratmoqchi ekanligimizni aytdik. Ammo mas'ul kamera oldida gapirishni istamadi. Ruxsat yo'q, to'g'ri tushunasiz dedi xolos. Azbek Qurbonov, Zafar Qo'chqorov, Samarqand yoshlar. Navoiy viloyatida joriy yilda 58506 nafar abituriyent oliy ta'lim muassasalariga kirish maqsadida test topshiradi. Viloyatda mazkur muhim jarayon karantin qoidalariga amal qilgan holda Navoiy shahridagi kimyogar va sug'diyona uyingohlarida bo'lib o'tmoqda. Ma'lumki, karantin munosabati bilan bu yilgi test savollari ancha osonlashdi. Savollarni o'zini saviyasi ham o'tgan yilga nisbatan teng yarimga osonlashtirilgan. Undan tashqari ikkita fanga yana 3 soat vaqt berdik. O'tgan yili 3 ta fanga 3 soat edi. Ikkita fanga 3 soat berilyapti. Bemalol bolalarimiz osongina ishlab chiqib ketishyapti. Garchi savollar osonlashgan va o'qishga kirish imkoniyati kengaygan bo'lsa-da, yoshlar orasida g'irromlik yo'li bilan maqsadga erishmoqchi bo'lganlar ham yo'q emas. Ikkita qiz bola telefon olib kirganligi sababli chetlashtirildi. Qandaydir yashirin yo'llar bilan shuncha aytaylik filtr deymizni otini biz 4-5 joyda tekshirishimizga qaramasdan baribir qarang guruhni ichiga olib kirib o'shandan foydalanishmoqchi bo'lganda qo'lga tushyapti-da. Bitta o'xshash chehra tanuv qurilmasidan o'tmayapti, barmog'idan ham o'tmayapti-da. Tekshiradigan bo'lsak, hali tergov organlari orqali akasini o'rniga kiritgani aniqlanyapti va chetlashtirilyapti. Endi eng yomoni u ertaga o'zi ham test sinoviga kirish kerak. Bugun Navoiy shahridagi Sug'diyona o'yingohida 1260 nafar abituriyent test sinovlaridan o'tish kerak bo'lgan holatda 44 nafar abituriyent nima uchundir test sinovlariga kelmadi. Ajdodlarimiz aytganidek, najot ilmdandir. Demak, bugungi sinovdan ham haqiqiy bilimdonlar albatta o'tishadi va talabalik baxtiga muyassar bo'lishadi. Xolbi bu safar va Kamoliddin Toshev, Navoiy yoshlar. Kuni kecha ijtimoiy tarmoqlarda abituriyentning test sinovlari vaqtida telefondan foydalanayotgani aks etgan video tarqalgani haqida xabar bergan edik va bu holat ayniqsa yoshlar orasida test jarayonlarida nazorat sus degan fikr uyg'otgan bo'lsa, ne ajab. Davlat test markazi mazkur holat yuzasidan darhol javob qaytardi va unga aniqlik kiritdi. Ya'ni axborot texnologiyalari va kommunikatsiyalarni rivojlantirish vazirligi bilan hamkorlikda o'tkazilgan surishtiruv natijalariga ko'ra, bu holat Sirdaryo viloyati Guliston shahri markaziy stadionida bo'lib o'tayotgan test sinovlari vaqtida olingan. Abituriyentga tegishli tartibda chora ko'rildi.